Qani? Ha? Olinglar, olinglar. Bemalol aka, o'zlaring. Shunday aka, biz maqsadga o'tsak. Eshitaman, qulog'im sizda. Mahallamizda bir onaxon bor. Ha. Anchadan beri mazalari yo'q. Ozgina yordam berib yuborsangiz, shu onaxonni Hindistonda davolatga kelmoqchi edik. Nechi pul kerak? 40 000. 40 000 dollar. Qachon qaytarasan? Misol uchun, mana bir oyda qaytarib beradigan bo'lsang, manda oyiga 10%. O'zi ko'chaga berganiga 15-20%. Nima deysan? Tayyormisizlar? Man bunaqa odamlarni ko'pini ko'rganman. Bunaqalar kit yesa ham jig'ildon toza bo'lmaydi. Xolida xolani shaharda o'g'li bor deb eshitganman, boyvachcha. Toh, sanga bitta haqiqatni aytaymi? Ayt. U shahardagi boyvachcha o'g'li shu bo'ladi. Oy jonim, man qiynalib ketdim. Aydi jonim, judayam sog'indim.